Tadbirkor Namangan shahar Bobur Shoh ko'chasi 21 ko'p qavatli uyning 1-qavatida savdo shoxobchasi ochish uchun ruxsatnoma olib, 5 yildan ortiq vaqt davomida kafe sifatida foydalanib kelgan. Guvohnomadagi xizmat turi 2023 yil may oyida kafe faoliyati uchun o'zgargan bo'lsa, ishbilarmon ruxsatnomadan avval biznes turini o'zgartirib, 2022 yil sentyabr oyidayoq ko'p qavatli uyning 1-qavatini to'yxonaga aylantirib yuborgandi. Shoh ko'chasida joylashgan 21 ko'p qavatli uyga kelib o'rganganmiz. Uyi 1-qavatida marmara nomi bilan savdo maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchasi tashkil qilingan. Bu faoliyat o'rganilganda to'yxona sifatida faoliyat yurib kelayotgani aniqlangan. Qonunga zid ravishda faoliyat yurib kelayotgan. Tekshirishga kelganimizda haqiqatda o'sha to'yxona sifatida kolonkalar bilan foydalanayotgan reklama bannerlari bo'lgan. Shu bo'yicha biz o'sha kuni ma'lumot qilib, huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga taqdim qilganmiz hujjatlarni. Vazirlar Mahkamasining 600-son qarorida ko'p qavatli uyning yerto'lasi hamda 1-qavatida faoliyat yuritishi mumkin bo'lgan manzillar ro'yxati keltirilgan. Unda esa yerto'la yoki 1-qavatga to'yxona ochib olish mumkinligi ko'rsatilmagan. Mazkur normalardan majmua ma'muriyatining xabari bor yoki yo'q ekani bilan qiziqdik. Sentyabrdan boshladi. Ko'p qavatli uyni 1-qavatiga qurib olish to'yxona mumkinmi o'zi? Siz nima deb o'ylaysiz? Aslida mumkin emas, to'g'ri. Endi bir tomonga surgandan keyin kafega o'zgartiramiz. Qurilish normalariga zid ishlayotgan manzil faoliyati hozir to'xtatildi. Va'dalar aytilgandek bajariladimi yo'qmi bilish uchun biz manzilga yana qaytamiz. Rayhon Erkin va Oybek Narzullayev Mening Yurtim telekanali uchun tayyorlandi. Qonuniy joy bo'jar. Bariga qolana, bariga qol. Kimsan? Siz kimsiz? Endishirmama, bariga qolana. Yo'q. Bari. Oyala, tamam. Mana hozir bu joyda viloyat hokimligining tadbiri o'tibdi. Hozir gaplashaveraylik. Tadbir o'tkazilibdi, anor tadbiri. Bu joy yopilgandi, mana marmara to'yxonasi. Lekin o'sha viloyat hokimligiga mumkin ekan bu joyda nima qilsa ham bo'lar ekan.